Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Hojirov kanali. Bugun biz sizlar bilan smartfon xotirasini tozalashning yana bir yangi usuli bilan tanishamiz. Buni hali hech qayerdan ko'rmagansiz, bu videorolikimiz siz uchun albatta foydali bo'ladi degan umiddaman. Videoni boshlashdan oldin albatta kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni unutmang, bo'lmasam biz boshladik. Azizlar, bugun biz sizlar bilan smartfon xotirasini tozalashning yana bir yangi usuli bilan tanishamiz. Bundan oldin ham smartfonimiz xotirasini tozalash haqida ko'plab videolar qilganmiz. Albatta, ularni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'ring. Bu usulni ham o'rganib qo'ysangiz, sizga foydasi tegadi. Azizlar, bu usulimizdan foydalanish uchun bizlarga hech qanday dastur kerak emas. Smartfonimizda nastroykasi bo'lsa bas. Yangi usulda o'rganishni boshlaymiz. Hozir sizlar bilan birinchi o'rinda nastroykamizga kiramiz. Va u yerdan biz ilovalar, ya'ni prilojeniya bo'limiga kiramiz. Prilojeniya, ya'ni ilovalar bo'limiga kirganimizdan so'ng biz doimiy foydalanadigan dasturlarimizni topib olamiz. Misol uchun men Chrome dasturidan ko'p foydalanaman. Hozir o'sha dasturimizga kiramiz. Mana dasturimizni topib olib, uni ustiga bosganimizda dasturimiz haqida ma'lumotlar bermoqda. U yerdan biz pamet bo'limiga kiramiz. Ko'rib turganingizdek, pamet bo'limiga kirganimizdan so'ng bu dasturimiz smartfonimiz xotirasidan qancha joy egallab turganligi haqida batafsil ma'lumot bermoqda. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, bu yerda cache degan joyda 555 MB joy egallab turganligi haqida ma'lumot bor. Ya'ni bu dasturimizning cache-lari bizning smartfonimiz xotirasidan 555 MB joy egallab turgan ekan. Hozir sizlar bilan bu ma'lumotlarni eslab qolamiz va cache-larni o'chiruvchi dasturga o'tamiz. Mana o'sha cache va shunga o'xshagan smartfonimizdagi musorlarni o'chiruvchi Google Files dasturi. Bu dasturdan sizlarga ko'rsatish uchun foydalanmoqdaman. Agar sizning smartfoningizda o'zi smartfoningizda xotirasini o'chiradigan dasturlar bo'lishi mumkin. Ko'plab smartfonlarning kompaniyasi tomonidan smartfonning xotirasini tozalab turuvchi dasturlar yoki funksiyalar mavjud, lekin Samsungda mavjud emas. Shu bois bu dasturdan vaqtinchalik foydalanib turamiz. Hozir bu dasturimizning ma'lumotlariga ko'ra, smartfonimiz xotirasidan 14.2 GB joyni egallab turgan musor va shunga o'xshagan cache fayllar mavjud ekan. Biz dasturga tozalashni buyuramiz. Mana azizlar, o'zlaringizning guvohligingizda smartfonimiz xotirasidan 14 GB joyni bo'shatdi bu dasturimiz. Ya'ni cache va shunga o'xshagan ortiqcha ma'lumotlarni smartfonimiz xotirasidan bo'shatgan. Endi sizlar bilan bo'yna ko'rgan ma'lumotlarimizga qaytamiz. Mana azizlar, o'zingiz guvohligingizda biz smartfonimizdagi cache va shunga o'xshagan fayllarni dastur orqali tozalagan edik. Lekin Chrome dasturimizning cache fayllari o'zgarmagan, bo'yna ham 555 MB joyga egallab turgan edi. Hozir ham xuddi shunday. Endi smartfonimizning o'zining hisoblash statistikasiga o'tamiz. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, smartfonimizdagi prilojeniya, ya'ni ilovalar 23.1 GB joyni egallab turgan ekan. Bu albatta jami hisob, ulardan ichiga smartfonimizdagi dasturlarning o'zi va ularning cache-lari kiradi. Hozir biz Chrome dasturining ma'lumotlariga o'tib, Access Cache bo'limini ustiga bosamiz va yana statistika ma'lumotlarini qayta tekshiramiz. Mana azizlar, o'zingiz ko'rib turganingizdek, biz statistika ma'lumotlarini yangilaganimizda smartfonimiz xotirasidan prilojeniya, ya'ni ilovalar jami 22.59 GB joyni egallab turgan ekan. Bundan oldin esa 23.1 GB joyni egallab turgan edi. Bu bilan sizlarga aytmoqchi bo'lganim, siz har xil dasturlardan smartfoningiz xotirasini tozalasangiz ham, ular smartfoningizdagi dasturlarning cache fayllarini o'chirmaydi. Siz qo'lda shunday tartibda smartfoningizning xotirasini tozalab turishingizga to'g'ri keladi. Shu orqali siz anchagina joyni tejagan bo'lasiz. Hozir sizlar bilan yana biz ko'p foydalanadigan dasturlarimizning cache-larini o'chirib chiqamiz qo'lda va yana statistika ma'lumotlarini qayta tekshirib ko'ramiz. Mana azizlar, biz smartfonimizda ko'p foydalanadigan dasturlarimizning cache-larini o'chirib chiqdik. Albatta, ko'plab dasturlar kam cache yig'gan, lekin biz ko'p foydalanadigan dasturlarimiz cache-lari juda ham katta ekan. Video davomiyligi uzun bo'lib ketmasligi uchun biz qisman dasturlardan cache-larini o'chirib chiqdik. Sizlar esa barcha smartfoningizdagi dasturlarning cache-larini o'chirib chiqishingizni maslahat berar edim. Endi statistika ma'lumotlarini qayta tekshirib ko'ramiz. Nazar, biz 2-3 dasturlarning cache-larini o'chirib chiqqanimizdan so'ng biz statistika ma'lumotlarini qayta yangilaganimizda smartfon xotirasidan prilojeniya, ya'ni ilovalar bo'limi 21.126 GB joy egallab turibdi. Bu juda ham ajoyib usul. Sizlarga shu usuldan foydalanib smartfonlaringiz xotirasini tozalashni maslahat beraman. Sizlarda bu statistika balandroq chiqishi mumkin. Sababi bu usulda men ko'pdan beri foydalanib kelaman. Shu bois menda sal kamroq chiqqan bo'lishi mumkin. Albatta, bu usuldan foydalanib ko'rsangiz, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Bu biz uchun albatta muhim.
Bugungi video roligimiz siz uchun albatta foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar video roligimiz yoqgan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Video rolik haqida o'z fikringizni va savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz savollarga javob berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan Hojirov kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.